Hammani uyiga pechka bor, ha. Qish vaqtiga pechkani yoqaman, uni uyat joyi yo'q. Kimdir o'tin bilan yoqadi, kimdir ko'mir bilan yoqadi, kimdadir tok pechka, kimgadir отопление. Faraz qilinglar, mana bu stulimiz pechka. Ostiga ko'mir taylaymiz, o'tin taylaymiz, benzin qo'yamiz va gupurdab yoqamiz. Buni nima qilyapti? Man orqaga tortib, ha? Ha, meni yiqitib qo'yasizlar, ho. Sip etib yondiramiz. Qizigan pechkani ustiga o'tirib bo'ladimi, bo'lmaydimi? Bo'lmaydi, a? Mana shu yigitimiz nima his qilsa, men ham o'shani his qilaman. O'shani esdan chiqarmanglar. 1, 2, 3 yondiramiz. Yana bir qaytadan o'chib qoldi-da. Voy! Ah, nima qo'yib qo'ydilar ostiga buni? Ha? Yondirdim. Ha, g'alati ko'rindimi? Sen ham bir o'tirib ko'r qani. Qaytdi. Ha, kuydi. Harakat qil endi, o'tirishga harakat qil. Qani, qani, qani. Qanday bo'lay ekan? Pss. Mazza. Qani men bu yoqqa qani? Oy, ey, olovni ustiga o'zim o'tirib oldim-da. O'tir, o'tir, issig'i yo'q. Qo'rqib, qo'rqib o'tirdi-da o'zi ham. Issig'i qochdimi? Ha. Olovdan turib ketsamki, mana bu yigitimiz dingillaydi. Ko'rasizlarmi? Men qaramayman, mana qarab turinglar. 3 gacha sanayman. 1 2 3. Va Yopayni uyga borib, bunday yana sakrab o'tirma ko'rpadan. Bo'ldi, o'tir, issig'i yo'q. Qani, o'tirib ko'r. Mazzami? Ha? Kayfiyating ham yaxshimi? Joyingga turib ol.